Крыса lik qilmaymiz. Bizlar marchasiga клетка olib kiramiz, перчатка ni kiyamiz, до конца oxirigacha solishamiz. Bu yog'i Allohdan. Bu yog'i Allohdan. Ko'pchilik qozoqlar, bovurlarimiz ba'zi Qanjiq nima deyapti, akalar? E, sen Erkabulan bilan ko'rishish, urushish senga emas, sen bitta балабол san. Sen qayerda O'zbekiston bayrog'ini ko'tarding? Qayerda sen yutding? E, ya men bordim, Erkabulan bilan bittada xalq, ey, seni ko'ting emas. U borib professional jangchi, seni ko'tingni ayirib yuboradi. Seni Taysonni, Odilxonni quvlab yurib uradi. Men o'zbekman, o'zbekni поддержка qilaman, lekin senga o'xshagan долбоёб lar chiqib, mana o'zbek xalqini sharmanda qilyapti. Mana Timur Nikulin bilan бой uyushtirildi. Mana shu bola internetga chiqib biror marta балабол lik qildimi? Erkabulan, men seni u qilaman. E, sen долбоёб, o'tgan safar ham festa festa borib, men ro'zaman, ro'zam ochilib ketadi. Ey, sen долбоёб san, urushni bilmaysan, sen urushma. Taysinga ham ayt, urushma. O'zbekistonda sharmanda qilishyapsan sen ikkoving. Nima emish, borsam men пизде 100 ta odamni chekirib, e, ko'tingni gapirtirib yubordi-yu Qozog'istonda festa festa. Turib billa festa fest qilolmading-ku. Ano qirg'izistonlik bola ko'tingni gapirtirib yubordi. Oxirida bilmayman qanaqa qilib oktagon bilan qanaqa договор tuzgansan, ular yutding sen deb senga yutuqni berdi. Itdek kalta yeb yutqizding. Просто yutdi deb senga berib qo'ydi yutuqni. Ey долбоёб, yana qaytarib aytaman, senga emas u bola bilan ko'rish, javob berib aytaman. Men borsam o'qib yuboraman, 100 ta odamcha, ey, ko'tingni gapirtirib yubordi. Mana bor, Odilda borib bir shapaloq urdi Qozog'istonda. Hozir Toshkentda yuribdi shu bola. Borib ana shu bolani bir shapaloq qo'ygin, seni ham, Taysonni ham, Odilni ham ko'tingni gapirtiradi. Senlar Qozog'istonga kelishding, bilmayman, bilan Nexia 2dami kutib olib borib zalga olib borishdi. Bu bola keluvdi, ko'rdingmi hurmatini? Gelikda olib ketishyapti. Долбоёб, chunki bu yerda долбоёб shoumen bilan professional jangchida farq bo'ladi, ko'ryapsanmi? Senlar masxara bossanlar. Просто oktagon o'zini уровень ini ushlab turib, senlar bilan senga o'xshagan долбоёб larni qo'yyapti. Sirkka odam kelyapti, ularga pul tushyapti, tushundingmi?